alaykum va rahmatulloh. Hoji akalar, bugundan boshlab bemalol bizni qo'llab-quvvatlashingiz mumkin. Shu yoshimga kirib, moshpres bugundan sotuvi boshlandi. Xo'p, akalarimizga hech narsa ideal bo'lmagandek, o'rta holatdagi moshpresimiz qimmat qo'yganman, qo'ramda qimmat qo'ylar bor, tishlab sinib qoladi degan akalarimiz uchun maxsus drabelkadan o'tkazilgan xos holatda, pokiza holatda yetkazib beramiz. Bu alohida narx, bunisi alohida narx. Yaxshi gumon qilib, yeb tupurib oladigan akalarimiz uchun bir necha oylardan beri o'zimizning qo'ylarda, qo'rada sinalib kelinyapti inshaalloh. Ma'lumot o'rnida bir ikkita akalarimiz aytdi, yer yong'oq presdan ko'ra moshpres kuchliroq bo'ladi dedi. Allohu a'lam. Biz buni bilmaymiz. Kommentariy o'qib kayf qiladigan akalarimiz uchun bugundan boshlab Yem bozorda moshpres temada. O'zingizlar bilasizlar. Salomat bo'linglar.